Assalomu alaykum ahli jamoat, mana Jasur akami. Qorasiga keldik. Qaysi liniya edi bu qo'chqoringiz? Bu Rokini nevarasi, Botiyani bolasi. Ha, qo'chqor. Haligi 11 ming dollarga olgansiz, bu haqiqat otdik bolajondan. Ha, 160 kilo bormi? Yo'q. 160 kiloga boradi. Ayoqlarini ham olib qo'ying uni kastaklarni. Ayoqlari o'ta boqmoqda ekan. Kecha Qirg'izistonda ko'rgan qo'chqorlar ham shunaqada bir xil. Құлақ. Кәлі мошны. Әрі бейл. Бір метр бара бойы? Бір сантиметр. Бір сантиметр, айақшы. Бәрекесін ерсін. Аяқ кетті, өті баққы болады. Қоям кетті, күшілеп қочқа. Қой бұрау. Біз жауамыз көрісіне? Қандырлай жауы. Бұл ағана. Bu qataqanasi, bu qunduzdiki. Ha? Bu qunduzdiki. O't. Qopqatdi. O'l, bitta yerda o'zi tushgan. Qo'yga. Kallasi qayerda? Buni va? Kallasi zo'r chiqdi, shu o'zi. Mashina deb polcha kelyapti. Qo'ya kana odamni ham bitta. Ha, qo'y. Bu aka go'shida xarakterli momentlar ekan. Ana nima? Dumlini o'zimiz soyib, bir ot soyib yetib ko'ringlar. Yaxshi, bo'ldi. Ozodimni aytaman, qatib